Hammaga assalomu alaykum. Bog'dorchilik o'z va Tohirbek kanalining ashaddiy obunachilari. Bugun hozir ikkita kanalning adminlari birgalikda sizlarga payvand qilishni o'rgatamiz. Hozir biz o'sha bahori boshlanishi, erta bahorda turamiz, ya'ni aprel oyining 6-sanasi, Alloh xolisa. Endi qaraylik, birinchi navbatda payvand qiladigan joyimizni belgilab oldik biz. Mana mana shu ko'chatimizga olma ko'chati bu. Olma daraxti. Bunga bize o'sha boshqa sortni ham payvand qilmoqchimiz ve buni natijasida o'sha bitta daraxt o'zida 2 xil yoki 3 xilgacha meva olish imkoniyati paydo bo'ladi. Hozir biz birinchi qilgan ishimiz o'sha payvand qiladigan joyimizni belgilab chiqdik. O'sha hamma daraxtlarda ko'rsangiz bo'ladi. Mana shunda qora belgi qilib, metka qilib chiqdik. Endi ikkinchidan bitta bu qalamchalarimizni saqlab olamiz. Qadrli obunachilarimiz, hozir birinchi o'rinda sizlarga hozirgi holatdagi navdani ko'rsatamiz. Ya'ni shu saqlab qo'yilmagan holati. Buni birinchi olamiz, hozir birinchi iskana payvand ko'rsatamiz. Hozir biz olgan navdamiz o'sha payvand qiladigan payvand tagimiz bilan bir xil holatda, ya'ni qalinligi bir xil. O'sha qalinligi bir xil bo'lsa, iskana payvandda tutish imkoniyati kattaroq bo'ladi. Endi navdamizni tayyorlab olamiz. Buni xuddi o'sha iskanadek qilib yuvinib olishimiz kerak bo'ladi. Iloji boricha kurtak bor joydan oladigan bo'lsangiz, o'sha tutib ketish imkoniyati tezroq bo'ladi. Albatta, pichoqni ham payvand qilishdan oldin charxlash kerak yoki yangi, agar iloji bo'lsa yangi pichoq ishlatsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Sababi shu novdani keskinimizcha zarar yetkazmasdan kesishimiz kerak bo'ladi. Mana qisman tayyor bo'ldi navdamiz. Xuddi shu holatda bo'ladi. Endi payvand tagimizni tayyorlab olamiz. Tayyorlaganda e'tibor berasizlar, qaychi bilan kessanglar agarda, qaychini bu tomoni bilan emas, faqat bu tomoni bilan kesish tavsiya qilamiz. Sababi bu tomoni o'sha navdamizni ezib qo'yish mumkin. E'tibor berasizlar mana. Payvand qilinadigan joy pastda qoldi. Xuddi shu holatda kesib olamiz. Kesilgan joyimiz tayyor. Endi bir narsaga e'tibor berasizlar, baribir xarq tumoniga qarshi buni o'sha ustki qatlamini, shu burchagini olib tashlashimiz kerak. Shu baribir nima bo'lgan taqdirda ham o'sha qaychimiz shikast yetkazadi bunga. Mana xuddi shu holatda tayyor bo'ldi. Qalamchamiz tayyor. Endi buni yoramiz. Mana yaqinroq ko'rsangiz, mana ajratib bo'ldik. Hozir ikkiga iskanani ulaymiz. E'tibor bering, ulaganingizda po'sloq qismi ikki tomoni ham bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Po'sloq qismi bir-biriga teng keladigan bo'lsa tutib ketish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Sababi oziqqa moddalar po'sloqda aylanadi va o'sha nima deydi, suv ham po'sloqda aylangani hisobiga tutib ketish imkoniyati kattaroq bo'ladi. Endi shu maxsus plyonkamiz bilan o'rab chiqamiz buni. Shu mana hozir ko'rganlaringizdek maxsus plyonka bilan boylab chiqdik, o'sha havo o'tmaydigan qilib. Agarda sizda bu plyonkani topish iloji bo'lmasa, oddiy o'sha magazinlardan shakar, guruch beradigan oq plyonka ham bo'ladi. Xuddi shu tartibda kesib, bog'lab qo'ysangiz bo'ladi. Asosiysi havo o'tkarmasa bo'ldi. Keyin yana bir narsaga e'tibor berasizlar. Hozir mana bularda suv aylanish boshlanadigan paytda, shu uchun mana tepasini albatta yopib qo'yishimiz kerak. Sababi bu joydan suv chiqib ketish imkoniyati kattaroq. Mana xuddi shu tartibda yaxshilab tortib yopib qo'ysangiz. Mana endi bundan suv chiqib ketmaydi. Mana xuddi shu tartibda bo'ladi. Yaxshilab kuzatgan bo'lsanglar, sizlarga foydasi tekkanimizni biz ham juda xursandmiz. Va qadrli obunachilarimiz, videoning oxirida sizlarga bitta asosiy narsani ko'rsatib o'taman. Mana mana shu xuddi shu holatda
agar imkon bo'ladigan bo'lsa mana shunaqa paket bilan yopib qo'yganingiz yaxshi. Sababi o'sha bundagi kechadigan transpiratsiya holatini kamaytiradi va bundagi chiqadigan suv miqdori bug'lanib ketishini oldini oladi. Shuni hisobiga taxminan 15-20 kun xuddi shu holatda turadi va o'zi plyonkani tagida ko'rsangiz, o'sha ulagan novdamiz rivojlanishni boshlaydi. Shu paytda plyonkani olib tashlaydigan bo'lsangiz, juda ham yaxshi foyda beradi, effekt beradi. Hozir buni tagidan o'sha havo o'tmaydigan qilib sochib qo'yamiz. Ko'rganlar endi hamma narsa shu oddiy xalqimizni xonadonida bor narsalar hammasi. Uy sharoitida skotch ham juda topish qiyin narsa emas bu, oddiy narsa. Mana xuddi shu holatda. Agar iloji bo'lsa, sal kattaroq paket bo'lsa, undan ham yaxshi bo'lardi. Biz endi topganimiz shu bo'ldi. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.